O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 8-fevral kunidagi ichki ishlar organlarining ekspert kriminalistika faoliyatini zamonaviy ilm-fan yutuqlarini keng joriy etgan holda yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 122-son qarori hamda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar boshqarmasining 2022-yil 27-aprel kunidagi ichki ishlar organlar tizimida eng namunali ekspert kriminalistika jamoasi va eng yaxshi ekspert kriminalist ko'rik tanlovlarini o'tkazish to'g'risidagi tegishli buyruqlar talablar asosida joriy yilning 15-avgust kuni Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limlari ekspert kriminalistika xodimlari o'rtasida eng yaxshi ekspert kriminalist ko'rik tanlovining viloyat bosqichi o'tkazildi. Ushbu o'tkazilgan ko'rik tanlov 3 shart asosida tashkil etilib, unda ekspert kriminalist xodimlarining intellektual salohiyati, jismoniy va jangovar tayyorgarligi hamda xizmatga oid me'yoriy hujjatlarning yuritilishi bo'yicha yakka tartibdagi suhbatlar asosida o'tkazildi. Ko'rik tanlov ishtirokchilari o'zlarining sohaga oid bilimlari, xizmatga oid tajriba va malakaviy ko'nikmalari test asosida sinaldi. Ikkinchi shartga ko'ra AKM avtomatidan va PM pistoletlarini to'liqsiz qismlarga ajratish va yig'ishga doir malakalarini namoyish qilishdi. Shundan so'ng komissiya a'zolari ishtirokida ekspertlarning sohaga doir maxsus va kasbiy bilimlarga qay darajada ega ekanliklari, faoliyati davomida erishgan yutuqlari hamda xizmatga oid me'yoriy hujjatlarning yuritilishi bo'yicha yakka tartibda suhbatlar o'tkazildi. Ko'rik tanlov natijalariga ko'ra viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi bosh eksperti mayor Hasanov Fozilxon Shomurod o'g'li 1-o'ringa, viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi katta eksperti Tursunov Botir Chori o'g'li 2-o'ringa, Termiz tumani ichki ishlar bo'limi ekspert kriminalistika guruhi katta eksperti katta leytenant Jurayev Isomiddin Shavkat o'g'li 3-o'ringa loyiq deb topilib, mazkur uchlik respublika miqyosida o'tkaziladigan eng namunali ekspert kriminalistika jamoasi ko'rik tanlovida qatnashish yo'llanmasini qo'lga kiritishdi. Ko'rik tanlov g'oliblari munosib ravishda taqdirlanishdi.